Endi Fazlinbek mana o'zingizning ijodingizga yana qaytamiz. Bugungi kunda mualliflik qo'shiqlari ham qilib ulgurgan bo'lsangiz kerak. Shular haqida ham ikki og'iz suhbatlashsak. Mualliflik qo'shiqlarimiz bor. Ustozlar bilan albatta bamaslahat ishlaganmiz. Rustamjon Hakimov ustozimiz bilan birgalikda bir qo'shiqqa qo'l urganmiz. Onam aytgan qizni olaman nomli qo'shiq yaratganmiz. Undan tashqari Hamidulla Yahyoyev ustozimiz bilan birgalikda yangi O'zbekiston qo'shig'ini yaratdik. Yaqinda ustozim bilan bamaslahat albatta bunda ustozimning hissalari juda katta. Demak, o'sha ustozlaringiz bilan birgalikda albatta, albatta, albatta. Demak, keling mana shu onam aytgan qizni olaman qo'shig'ingizdan ozgina eshitsak, agar imkoniyatlar bo'lsa, chunki onangiz aytgan qizni olgan bo'lsangiz kerak o'zingiz ham. Yo, o'zingiz tanlagansiz. Yo, onam aytgan. Shu bugun ochiqchasiga aytamiz endi. Onangiz aytganini olgansiz. Albatta, albatta. Ya bo'ldi. Yo'qim. Baro keliningiz ham ko'radi-ku, yo'q deya olmayman keyin. To'g'ri, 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 to'g'ri. Albatta, onalarni e'zozlash, onalarni hurmat qilish va ularni ko'klarga ko'tarish biz farzandlarning vazifamiz albatta. Shunday ekan, siz ham ana shunday insonlar, ana shunday yigitlar sirasidansiz. Marhamat, eshitamiz. Onam aytgan qizni olaman. Kimnidir armoni bo'lib qolaman, kimnidir darmoni bo'lib qolaman, kimnidir armoni bo'lib qolaman, kimnidir darmoni bo'lib qolaman. Odamlar ne desa deya versinlar, men onam aytgan qizni olaman. Odamlar ne desa deya versinlar, men onam aytgan qizni olaman. Sevdim men ham sevmadim emas, yurak bag'rim muzdayin emas. Sevdim men ham sevmadim emas, yurak bag'rim muzdayin emas. Oshiqlar taqdiri bizdayin emas, men onam aytgan qizni olaman. Oshiqlar taqdiri bizdayin emas, men onam aytgan qizni olaman. Kelinimiz bilan albatta o'sha ahdu paymonlaringiz onangizni aytganlaridan keyin paydo bo'lgan bo'lsa kerak-a? Albatta. Rahmat, ilohim baxtli bo'ling. Endi mana bugungi kunda qanday rejalar bor? Fazlinbek, o'zingizni oldingizga qo'ygan qanaqa rejalaringiz bor? Qanaqa orzular? Eng dunyodagi eng katta orzuim ota-onamni hajga jo'natish orzuyatidaman. Shu o'y hech qachon meni tinch qo'ymayaptida. Eng katta orzuim shu. Albattaki bunga qadamma qadam erishamiz, Alloh nasib qilsa. Shu o'zimiz topgan Alloh mol-dunyo bersa agar, Xudo xohlasa shu ota-onamni hajga jo'natish niyatim bor. Eng katta orzuim shu. Ishdagi rejalar qanday? Ishdagi rejalar albattaki ijoddan to'xtab qolish niyatimiz yo'q. Xalq xizmatidan hech qachon hali beri chekinmaymiz va elga, yurtga naf tegadigan yosh ijodkor, yosh o'quvchilarimizni Alloh nasib qilsa elimizga taqdim qilish niyatlarimiz bor. Birgalikda shu ustozlar bilan, hamkasblar bilan birgalikda yosh ijodkor yoshlarimizni, o'quvchilarimizni Xudo xohlasa chiroyli bilim berib elga, yurtga naf tegadigan inson qilib tarbiyalash. Ijodingizda o'sha boya aytib o'tdingiz, yangi O'zbekiston qo'shig'i yaratildi dedingizda, o'sha yangi O'zbekiston qo'shig'ini muallifi kim, she'rlarni kim yozib berdi sizga? Shular haqida ham ikki og'iz to'xtalsak, chunki bu ham o'sha davlatimizni madh etadigan, yurtimizni madh etadigan bir chiroyli qo'shiq bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Yangi O'zbekiston qo'shig'ini muallifi ustozimiz Hamidulla Yahyoyev. Musiqasini ham, she'rini ham ustozimiz o'zlari yozganlar. Biz ijodkor, ijrochi. Qani eshitamiz? Ozgina xirgoy qilib berasiz, chunki bu yangiliklar, demak, OKMK telekanalida samimiy suhbat, samimiy narsalar, samimiy so'zlar, samimiy qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz. Yurtimga keldi bahor, ochildi lola yurayxon. Tabiat uyg'ondi takror, gullarga burkandi bo'ston. Rayhon iforin taratib, mayin shamol asta yildi. Qushlar ham shox-shox sayrashib, ko'klamoy ulkamga keldi.
Kolunu ber, kolunu ber, kolunu aziz tingdaşım. Kuramız, kuramız, kuramız yangi O'zbekistonni. Kolunu ber, kolunu ber, kolunu aziz tingdaşım. Kuramız, kuramız, kuramız yangi O'zbekistonni. Rahmat ilohim niyatlaringizga yeting albatta. Xudo xolisa mana o'sha O'zbekistonga munosib farzandlarni tarbiyalashda bir yaxshi hissa qo'shib kelyapsiz. Mana shu niyatlar hammasi amalga oshsin. Fazlbek endi bir mana shu hayotda har bir insonning o'zini bir yaxshi niyatlari bo'ladi, yaxshi kunlari bo'ladi. Sizni ko'nglingizdagi bir armonli bo'lgan shunaqa kunlar bo'lganmi? Siz nimalardir shu armon qilib, mana shu mashnaqa edi, mana shuni qilmoqchi bo'lgan edim yoki bir ko'nglingiz bir o'ksigan holatlari bo'lganmi? Shunda siz nimalarga suyanasiz? Armonli holatlar hali yuz bergani yo'q. Men o'zim hamma yaqinlarimga shu niyatda aytaman. Dunyoda armon bilan o'tish sizga armon bo'lib qolsin deb yaqin insonlarimga aytamanda. Hali menga ham biron bir narsa, biron bir voqealik armon bo'lib qolgani yo'q. Yo'q, shuni bunaqa qilsam boshqacha bo'lardi deb hali o'ylantirib qo'ygan voqealik hali hayotimda yuz bergani yo'q. Xolos yuz bermasin. Va agar nobodo ham biron bir maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, eng avvalambor biron bir ish boshlayotgan bo'lsam, qadam qo'yayotganimda albattaki eng birinchi navbatda ota-onamdan maslahat olaman. Suyanganim otam bilan onam. İlohim mana shu narsalar bardavom bo'lsin. Aziz teletomoshabinlar, mana shu Fazliddinga o'xshagan bir matonatli, Fazliddinga o'xshagan g'ayratli, shijoatli yigitlarimiz ko'payishligini yaratgandan so'rab qolamiz. Fazlibek, ruxsat bersangiz, bugun biz aynan mana shu bayram munosabati bilan qolaversa o'sha bolalar bog'chasidan bir chiroyli lavhalar tayyorlaganmiz. Shuni efirga uzatsak, bolalarimiz ham xursand bo'lsa, ularni ham qanchalik nimalarga qodir ekanliklarini, qanchalik bir chiroyli she'rlar aytishlari, chiroyli harakatlari, raqsga tushishlarini birgalikda tomosha qilsak. Albatta, albatta. Olmaliq shahrida jami 52 ta bog'chamiz faoliyat olib borishadi. Shahrimiz o'zi kichkinagina, lekin juda ham bog'chalarimiz hammasi hozir bugungi kun talabida faoliyat olib bormoqda. Mana shu 19 sonli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz o'z faoliyatini hozir mana shu bizani 38 sonli bog'chamizni yarim blokida faoliyat olib boryapti. 19 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotimiz investitsiya dasturiga tushgan va investitsiya dasturiga tushgan u yerda qurilish ishlari, remont ishlari bajarilyapti. Biz mana shu imkoniyati cheklangan bolalarimizni ham barcha bog'cha ta'lim tashkilotidan kam qilmagan holatda o'z talablari asosida 191 sonli qarorimiz shu talablar asosida ish faoliyatini olib boradi barcha tarbiyachilarimiz. O'zi o'sha o'zining guruhlari bor, logoped guruhi hamda mana ko'z ojiz bolalarimiz, lekin tarbiyachilarimiz o'zining faoliyati davomida mana shu bolalar bilan tarbiyaviy ishlarni olib boryapti. Eshita olmayman, eshitkim kelar. Karnay, surnay, rubob musiqasasin. Eshita olmayman, eshitkim kelar. Boshim uzra yurgan onam allasin. Eshita olmayman, eshitkim kelar. Dunyodagi jami bar ovozni. Eshitkim keladi do'stim kulgusin. Eshita olmayman, qalbim yig'isin. Hayqirib dunyoga baqirgim kelar. Yuragim bir ummon yig'iga to'lar. Kimlardir yig'laydi, kimlardir kular. Eshita olmayman, eshitkim kelar. Olmaliq shahar 19 sonli ixtisoslashgan tashkilotimizda 6 ta guruhimizdan iborat bo'lib, unda aqlan ruhan rivojlanishni orqasida qolgan bolalarimiz, ko'zdan nuqsoni bo'lgan, nutqidan nuqsoni bo'lgan bolalarimiz bilan ta'lim tarbiyasini olib bormoqda bizga. Biz ham bolalarimiz uchun barcha sharoitlarimiz mavjud. Ular bilan malakali, tajribali shifokorlar, hamshiralar, logoped defektologlarimiz hamda tarbiyachilarimiz ularni ta'lim tarbiyasiga alohida e'tibor berib, shug'ullanib kelishmoqda. Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan shu bolalarimizni sog'lig'ini himoya qilishda, ularni sog'lig'ini yanada mustahkamlash uchun kerakli jihozlar bilan
cihazlar, asbob uskunalar berildi. Ularga tajribali shifokorlarimiz amaliyot o'tib borishdi. Bizning muassasamizdagi tarbiyalanuvchilarimiz uchun faqat tarbiyachilarimiz, logopedlarimiz, hatto ularga birgalashib yordamchi tarbiyachilarimizni ham o'z hissalarini qo'shib kelishmoqda. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib, rahmat, alohida rahmat aytishim kerakki, bizni shaharimizda, Olmaliq shahridagi diniy tashkilotimizdagilarga, tadbirkorlarimizga, mana shu bog'chamizga ajratib berishayotgan saxovat peshalarimizga, ularni o'zlari, bolalarimizning sog'lig'i uchun, ta'lim tarbiyasida sog'lom muhitni yaratib berishga o'z hissalarini qo'shib kelyapti. Ken tashkilot rahbarlarimizga alohida rahmatimni aytib o'taman. Qo'zim qilda qildim, istiqlolda qildim, o'zuqda qushim, baxtlarda badinda o'ldaraman mehrida, vatajon vatan o'zuqda qushim. O'kamning dalalari pichog'imga tortadi, gulga sari u bega, bag'rim keskin sari unga mehri botadi. Onajonim olamda oftob chashdan tiyotsiz, mehringiz tayosh misol tog'larda yettidotsiz. Baxtagina lupcha chaloqlay topcha hudu oppoq pikalay bo'ladi tikalay. Bamiz oppoq, pisasasi oppoq, soqqayi o'yinchoq, menga qoppoq o'yinchoq. Bu siz kim bo'lasiz? Askan. Bog'cha opalaringizni yaxshi ko'rasizmi? Ha. Nimalarni o'rganyapsiz? Harflarni. Harflarni, ha? Yana nimalarni? Rasm chizdi. 200 pirishqaq demakmen, ishga solib vaqtim sizdirmayman jahlimda. Nasho rukovodstvo nas ne zabylo, prishli pozdravit' nas etim praznikom. Наши дети тоже довольны, они любят, когда приходят к нам гости. Большое спасибо, что не забываете нас, дают нам с Булем разный дидактический материал, раздаточный, очень яркие, красивые игрушки дали в этот раз. Ну, стараемся заниматься с детьми, со всех сторон их обхватываем, стараемся, чтобы наши дети все получали свое развитие всестороннее, не только вот за занятиях, а через игры, через сюжетно-ролевые, ознакомление с нашей родиной. Ну, что можно для наших детей в объемном этом, даем знания об нашем Узбекистане, о нашем президенте, что делается для наших детей. И вот, мне кажется, если родители вот это сегодня посмотрят, они будут очень рады, что нас не оставляют без внимания, оказывают помощь. Бу группамыз мен нима демоқчиман? Мана шунақа балаларга эътибор қаратгани учун президентимизга авваламбор рахмат айтаман. Қолурса ўзимиз ҳам қўлдан келгунча мана шу балаларга қайси томонлама нима қилсак яхши бўлади? Мен бу таълим тарбия тарафдан ҳам, мен дунё қараши İmkon qadar mana shu bolalarga qo'ldan kelguncha mehr berib, chin ko'ngildan bolalarimiz qatori qabul qilib qaraymiz. 6-guruh zaif ko'ruvchi bolalar bilan ishlaymiz. Bular erta tongda har xil vaziyatda kelishadi bolalar. Bular bir xilida umuman kayfiyati yo'q bo'lib kelishganda, yaxshi mehr berib ularga kayfiyatlarni ko'tarishga, keyin bolalar o'z xohishiga ko'ra didaktik o'yinlar, ixtiyoriy o'yinlar, markazlarda o'yinlarimiz bor, o'shalar bilan o'zlari xohishiga qarab mashg'ulotlar olib boramiz, o'zlarining xohishiga qarab. Bog'cha opalar berayotgan mehri sezishadi, his qilishadi, yaxshi ko'rishadi.